ਗਿਆ ਵੀ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਵਜ਼ਨ ਉਸ ਯੂਆ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ 2007-ci ildə işləb çıxarılan Honda Elizon sorğanlarımız gəmənə nağd pulu qancaya verə vərsə. Bolu da. Yəni çorarız. Nomu götürsən ot verərəm. Nomu götürsən ot verərsiz. 6000-dən çıxıb verərsiz. Nağd pul var 5000 ətrafında çıxıb çorarım. Gecə qurtlardan bir ay davamında bezərər qutulmaqçı olanlara mamlaqayın Bindex tabletkə sirop tikvini kapsulalar. Bir ay davamında içəsizlər gecəni 120 xildən aşı turunu xaltaçasigacə qoşub çurtaşadı garantiyası var ki Sankt Peterburqda Sydney Площадь Садовый 32. Naliçədə var, dostavkamız mutloq bepul. Bizim ofis magazinlərimizə metro avtozavod 3-cü vəxtdan çıxışınız bilan çap tərəfə toğrudagi Abunoy sentrə kirişiniz mümkün. Abunoy sentrə kirişinə bilan oң tərəfdə Abu Sahida yazıb qoyulğan, şunu içə kirəsizlər. 2009 arzon qı verəsizlər, bopdı aka narx. 2008 akalar yangi model qilib qo'yilgan, ya'ni 2021-yil yilda ishlab chiqarilgan Kia Carnival yangi yupiskalardan ko'ringlar. Hurmatli obunachilar, Mercedes Vito so'ragankilarimiz bo'lsa, mana Mercedes Vito 2000 bozorda Kia Carnival so'ragankilarimizga, Honda Elizon so'ragankilarimizda hammasidan bor Mercedes Vito qiziqqanlar bo'lsa, bemalol videoni ko'rib, like bosib kanalga obuna bo'lib turinglar. Xohlasa eng zo'rlarini sizlarga ko'rsatish harakatidaman. Albatta Farg'ona mashina bozordamiz, yomg'ir yog'yapti mana. Neya yo'q. Surunkali prostatit, prostata bezi adenomasi va erkaklarning nozik masalalaridagi yetishmovchilik shular jumlasidandir. Bunday holatlarda sizga Prostamix Herbal pastasi yordam beradi. Tarkibida tabiiy asal, jinsheng, zanjabil, qizil miya ildizi kabi giyohlarning borligi yallig'lanishga qarshi samarali kurashishni oshiradi. Organizmning jismoniy, intellektual salohiyatini oshiradi. Bundan tashqari, professional sportsmenlar uchun vazn yig'ishda va jismoniy chidamlikni oshirishda tavsiya qilinadi. 100% tabiiy hisoblangan bu mahsulot sanab o'tilgan kasalliklarni oldini olishda va ulardan xalos bo'lishda yordam beradi. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Volkswagen zo'raganlarimizga mana, passajirni ya bu aka. Dublmi yo? Orqasida gurzovi ya? Yurgan qancha mashinani aka? 541. Ha, 541 yurgan ekan. Chuqul mexanika. Magnitofon. Xo'p. 9 kishilik, ha? Endi orqasida ulkan toshi. Ulkan toshi yuradi. 16 balonlar. Kraska, avariya kaltak. Yo'q, yo'q, kraska. Persnoy ham qo'yib qo'yibsiz aka, ha? Kraska. Yarta sidinasi bor-da, ich qo'yamiz. Ha, yana bitta sidinasi bor. Ha. Mana holati, yana bitta sidina bo'lsa, minivan bo'lib qoladi, aka. Yoqilg'i nima deysiz? Salar ke. 7-8 ta avtobuslar. 7-8 ta. Ishqboz akalarimiz bo'lsa, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Yana bitta sidinasi bor, uni ham qo'shib berasiz, ha? Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Mana kengini. 3 kishi bo'lsa, B kategoriya ham shunday ekan bular? Ha, B. B bilan minsa bo'ladi. Rossiya qatnaydigan qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilsin. Dokument qanaqa? Dokumentda minimum o'zimning nomimdan boshlaydi. O'zingiz nomingizda. Kreditdan chiqadi endi o'tish. Kreditdan chiqadi, ha? Hop. Bu turbo, turbo. Boshlari qattiq. Portadi, deng? Nechi pul aka endi bu? 10000 dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi aka? Bozor endi qilishyapti. So'rab-so'rab ketyapti. 9 ga berganingiz yo'q. 9 ga qo'shilganingiz sotasiz. Telefon nomer 90lik 368 67 raqamgacha qo'rasizlar akalar, mana tayyor mashina. Qayerdiki dedingiz buni? Quvaniki. Quvaniki, ha? Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, Mercedes Vito so'raganlarimiz bo'lsa, mana Mercedes Vito 2012-yil yilda ishlab chiqarilgan. Motori necha uydi? 112. 3.5 bo'ladimi? 3.5 abi. 3.5 abiyom. 3.2 ha? 3.2 ha. Xo'p, rasxoti qanaqa endi buni aka? Rasxoti 15 tagacha bo'ladi. 15 tagacha rasxot qilaveradi. 10 tadan, ha, endi bosishiga qarab ketaveradi. Bu avtomatmi? Avtomat. Avtomat garovka ekan akalar. Yurgan 310 ming yurgan, chexollar mana normal turibdi akalar. Bitta moyka qilinadi, bo'ldi. Bu hozir yoqilg'i nima hozir bunda? Benzin mi? Metan benzin. Ha, metani ham bor, ha? Metani ham bor. Metani ham bor aka. Balonlari ham tanaq. Balon tanoq. Kraskasi qanaqa buni aka? Kraskasi oldi kapotda o'zida qolgan qaratmoy. Oldi kapotda. Bu nechtalik? 140 talik metani bor.
Так, 140 талик темир метани бор экалар. Қара ака, заводский ҳолати, машина меҳнат қилмаганча, тиниқ ҳолатда турибди. Битта шу метанми? Ҳа-ҳа, битта шу. Таял шу? Запаска баловлари ҳам бор ака. А, запаскасигача борми? Оқтар юрмайди. Запаска оқтар юрмайди, а? Круч пакалайлар, инжектор қилинган. Буёқ ҳам очилади мана. Mana metan akalar, temir 4-pakalina. Oldini ochinchak. Pakelin akalar mana. Urishlaringiz uchun. Dva braska, nima to 112. Pirsib tortib qo'ysam bemalol tortadi. Portada pirsib. Mashina motori bafot. Jigarini yulib oladi pirsibini. Qancha bu aka? Jigar yulib olgan aka. 15 ta tushib beraman. 15 ta tushib berasiz. Kami bor. Bozor qancha qilyapti aka bunga? Bozor 13.5 qilyapti. 13.5. Sotmayapsiz. Ustiga yursa sotiladi. Pastiga ham sotib yuborasiz, kelish qolsangiz. Telefon qilasiz, bir ko'rib. Siz 13.5 ustida bitadi. Telefon nomer 93lik. 93lik. 270 270 93 93 13 13 raqami chiqishaveradi. Gap yo'q lekin. U o'zini o'zi yuvadi ekanda. Ha bo'ldi gap yo'q. Yili nechchi bunaka? Yili 11. Yuvib turish kerak ekan aka bunaqa tinib qoldi. 2011 yilda ishlab chiqarilgan. Passager nesidan akalar. Mercedes yukon. Mana bunaqa funksiyalar bor. Ko'rlaymi? Nima balonlar qo'yilgan, archa balonlar qo'yib qo'yilgan diska, sakka diska. Faktoringlar bu prosta tagmi? Ishlaydimi? Allohga tinib ishlaydi faktoring. Ishlaydi-a? Ishlaydi ekan. Passagerni albatta. Kuja salon mana. Buni ko'rinishlar. Albatta avtomat. Buni yurgani qancha aka? Yurgani 490 ming. 490 ming yurgan mashina. Hozi yoqilg'isi? Benzin. Benzinda. Elektropaket mana akalar, ko'ryapsizlar. Ko'sha qarama qarshi qilmay, ikkita xom taxtani qo'yib, o'ynab ketaveradi. Ha, ana orqa tomonda uni titron degan. Ha. Zavod tushgan holatda. O'ziniki, ha? Ishlaydi, tana. Tana ishlaydi. Gap yo'q. Ha, bu yoqda ham knopkasi bor. Xolos bitiribdi, xolos bitiribdi, na? Mana. Eshit, yop, deyish yo'q ekan, o'zi yopilaveradi avtomatski. Uni oldidan yopsa bo'ladi, ha? Ha, oldidan yop, shopir o'zi yopib ochaveradi. Bagajni ko'ring, ko'tarlingini, istamagan. Bu keladimi sizdan ham? Yo'q, oxiri kelgan. Oxiri kelgan shu. Bagajni o'rni shu. Mana akalar. Uji, kak bu minivan hisobida ekan, bu ham, ha? Minivan, ha. Bo'lardi. Bu o'zi oldin sidina qanaqa bo'lgan? Sidinalar o'zi aqa qarab turgan bo'lgan, biz bir qaratib qo'yganmiz. Ha. Bir-biriga qarab ketsin deb-a? Bo'ldi. Dacha kerak bo'lsa ekan-da, o'z dacha ekan-da bo'lgan. Ha, gap yo'q. Oshna oynalar bemalol o'tirib, bir-biri bilan gaplashib, etib ketaveradi. Ha, bitta xom taxta qo'yib olsa bo'ldi, ha? Bo'ldi. Dasturxon tuzashib ketaveradi. Shubti pechga ham qurib qo'ymabsiz aka mashinaga. Lekin choy qaynaydigan qilib qo'yaman, aka bir xil choy qaynab turadi. Uni qarang aka. Lekin normal ekan, ha? Benzin. Benzin. Nech pul endi aka bu? 22 mingdan tushib beramiz. 22 ming dollardan tushib beramiz. Kami bor. Kami bor. Bozor nech pul qildi? Chipatcha qildi. 20 ming dollar. 20 ming qildi. Sotmadingiz, ha? Sotmadim. Suda bitadi dog'i. Kelishib, minish ko'rib, suda bitaveradi. Telefon nomeri bu yerda. 93. 93lik. 270. 270. 93. 93. 13. 13. Bank bo'ladimi? Yo'q. Variant bo'ladimi? Variant beraman. Mashina bo'lsa, barter bo'ladimi? Bo'ladi. Variant barter bo'ladi, ha? Ikki bo'laveradi. Faqat bank bo'lmaydi ekan, akalar. Telefon qilaverasizlar, buni ham kelishtirib beradi. Karnival olamiz sizdanmi? Karnival bo'lgan akalarimiz.
2021 yılda ishlab chiqarilgan, Kia Carnival da yangi yupiskalardan, ko'ringlar. Ha, egasi bo'lgan ekan mana. Tanib olinglar. Elektropaket. Palasadatchik, multirol. Sizdan sovutadi, isitadi, yoz kunida kerak bo'ladigan akalar. Monitorigacha bor akalar. 3.5 Abiom. Motor qanaqa endi, brat buni? 3.5 Benzin propan. Bu yoqda propan bo'lib kelgan aka. Mana. Chiqvoz akalarimiz bo'lsa chiqaverasizlar. Kelishtiriladi. Hop, bitta knopkani bosamiz, o'zi avtomatik yopilaveradi ham mana. Kia Carnival. Zadi kameralar bor. Mana. Eng oxiringi qatori ham bor. Bu qatori xolasangiz yotqizib qo'ysangiz ham bo'ladi. Shunday qilsangiz yotadi mana. Olib tashlasangiz ham bo'laveradi. Mana bu sidinalar o'zi yetadi. O'rtada ham perevod bor ekan. Ancha aka. Propan endi zavod arda qo'yilgan dedi aka. Hop. Ana buni qaranglar, elektropaket. Koja polni. O'zingiz olib keltirganmisiz aka buni? Yo'qda ham knopkasi bor, adashmasam mana. Bitta ham knopkasi bor. Shu knopka orqali ham yopishingiz mumkin. Bu yurgani qancha yo'da aka buni? 198. Pakelini mana propandagilar. 3.5. Chopsa kerak aka bu 3.5 bo'lsa. Uchadi, faqat uchadi. Uchadi. Pervalda ham uchaman deydi-ku. Qonat qo'yish kerak ekan o'zi aka. Nech pul endi aka bu? 30 kami bor. Qancha qilib beramiz aka? Beramiz. Oldi-qoldiga tushib beramiz-a. Kelishtirilgan holatda. Nech pul narx qilishgan o'zi buni? Ha, narx qilishgan. Narx bo'lgan yo'q hali. Telefon nomeringiz? 90lik 588 9119 raqami chiqib turadi. Dokumentda muammo yo'q, xudo xolasa. Kelishilgan holatda sotiladi. Variant barter bank nima qilib berasiz? 3 oygacha variant qilib berasiz. 3 oygacha variant qilib berasiz, kutib berasiz, pulini tahlavancha bo'lardi aka, bozorni bersin. 2007 yilda ishlab chiqarilgan Honda Elizon so'ragan kishilarimizga mana Honda Elizon oq. Toshkentga qatnaganmisiz? Bagaj ham bor tayyor. Motor qanaqa bo'ldi? 2.5mi? 2.4mi? 2.4 ha? Yoki zavodskoy 2.4 benzin. Zavodskoy. Zavodskoy benzin. Hop. Metan qo'ymaganmisiz? Propan ekan-a? Propan 4-chi pokoleniya. Aha. Metan qo'ysam farqi yo'qmi? Yuraveradi. A. Qancha yurgan mashina aka? 241 ming yurgan. 241 ming yurgan mana. Mashina holati. Bitta himchisi kiyib olganda aka. Mashina yurib turgan holati yaxshi. Rabochiy. O'zingiz nima yurgan? Men yuribmiz hozir shu kunda. Balonlar. Elektriska bu? Ha? Elektriskimi? Hamma yo'q. Elektr paket. O'chirib qo'ygansizmi hozir? O'chirib qo'yganman xolos, yog'ini ham beraman. Aha. Bu nechtalik propan aka? Propan 90 talik. Bu 90 talik. Qancha yuradi? 800? 700? 750. 750 bemalol yuradi mashinada. Toshkent bitta to'ldirib olib, Toshkentga borib kelaveradi. Borib kelinaveradi, ha. Mana azobunachilar. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqinglar. Zapchaslar qanaqa bo'lyapti, brat buni? Zapchaslar necha ham narxida? Qulflab qo'ygansiz endi buni? Yo'q. O'chirib qo'yganman u yana. Haqdan prostoy qilib qo'yganman. Prostoy qilib qo'yganman. Prostoy qilib qo'ysa ham bo'ladi bemalol. Bunaqasiga ham, bunaqasiga ham. Kitobi bolalar o'ynamaydi. Aha. Ay yaxshi. Mana azobunachilar. Qiziqqanlar bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar, narxini kelishtirib beradi akamiz mana. Nech pul endi aka bu? 13.5 ming kami bor. 13.5 ming dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi aka? 11.5 qildi aka. 11.5 ming dollar narx qilishdi, bermadingiz. Yo'q. Qanchaga berib yuboramiz aka? Tepasiga bo'lsa berib yuboramiz. 11 ham tepasidami? Berasiz. Telefon nomeringiz? 91lik. 882. 0923 raqamiga chiqaverasizlar. Honda Elizon akalar mana. Quvani mashinasi. Quvani mashinasi ekan. Dokument tamomi yo'q, сразу o'tkazib beraverasiz. Notarista pul sanaveradi. Bo'lardimi? Yetmay qolsa-chi?
Kutu bir orası mı? Bitmiyorsa bütün makale oramız. Geliş orası ha? Geliş oramız. Bu oldu peki. Moşnagen Bartek oramız mı? Oramız. Hop. Bozorda Kia Carnival soragan kishilarimizga, Honda Elizon soragan kishilarimizga, hammasidan bor, Mercedes Vito qiziqqanlar bo'lsa, bemalol videoni ko'rib, like bosib kanalga obuna bo'lib turinglar. Xudo xolasa, eng zo'rlarini sizlarga ko'rsatish harakatidaman. Albatta Farg'ona mashina bozordamiz, yomg'ir yog'yapti mana. Ne ayoq. 2008 akalar, yangi model qilib qo'yilgan, ya'ni qarayda, o'zim olib kelib almashtirganman u nimalarni. Bo'ldi ya? Ha, eskilari uyda turibdi. Udar nimasi yo'q. Sararkan holatida akalar. Starek so'ragan akalarimizga Hyundai Starek. Mana 230 ming. Yangi probeg, ha? O'ziniki ekan. Raban balon yoplashgan. Mana akalar. Degalardi mana. Bunisi orqaga siljiydi. Orqada ikkita bor, bu yoqqa o'tadi. Dokument uchun 9 mesta. Bo'ldi. B kategoriya, ha? B'da minil boradi. 300 dodi mana. Yo'q. Mana. Qo'shimcha sidinlari ham bor akalar, turibdi. O'rtaniki bu. Судачик аккумуляторлар 231 ming yurgan ekan. Mexanika biz avtomat bo'lib kelar. Salar aka 10 ta rasvod qilar. Qancha bo'y aka? Narxi. Narxi 15.5 ming. Kami bor. Kelishilaveradi. Mana akalar. Bunga metan tushadimi aka? O'zini olib motoriga ham qilsa bo'ladi. Starex motor qo'yib ham qilsa bo'laveradi. Minsangiz bo'laveradi. Endi yo ko'pchilik mana motorni hisoblaydi-da. Ha. Xulosa kelishiladi. Telefon nomer 90lik 633 93.06 raqamiga bunga ham chiqarasizlar, kelishtirib beradi akalar. Arzonroq beradi. Hurmatli obunachilar, 2002 yilda ishlab chiqarilgan Mercedes Vito so'ragan kishilarimizga mana arzonlaridan ham chiqib qo'ygan, ko'rsatib o'tamiz. Motor qanaqa aka buni? Keling bitta motordan boshlaymiz. Bunisi 111. Benzin, metan, propan. Shuradi hammasi. Ha, metani ham bor. 100 talik. Rullagi dinamika. Abizlar ishlaydi aka, ha? Hamma ishlaydi. Motor rasxod yo'qmi? Yo'q. Yangi. Bo'ldi. Shu balon rasxod ekanda aka, ha? Balon qo'yish. Ha. Tomoyka qilish kerak. Bo'ldi. Mana aziz obunachilar, qiziqqanlar qo'ng'iroq qilaverasizlar, narxini kelishtirib beradi. Holati. Nechtalik bu? 100 talikmi aka? Qancha yuradi bunda? 240. 100 talik temir metani bor, 240, 250 atrofida bemalol yuradi. Mashinani umuman rasxoti yo'q, ortiqcha. Bir so'm aka. Parsiban tortilgan, ha? Hamma sotilgan. Persipnoy ham bor ekan-ku. Pirsib ulab yursa ham bo'laveradi. Oldin tortganmi? Yo'q. Tortmagan, ha? Pirsib tortmagan deyapti. Ochiladimi bu? Ochiladi, shunday. Ochkardim. Ochmay qo'ring bo'lmas. Mana. Pulti ham bor. Nimasi? Ha, pulti ham bor. Pulti ham bor mashinamizda. Qancha so'rayapsiz? 6000. 6000 so'rayapsiz. Kami bor. Naqd puliga qanchaga berib yuborasiz? Bo'ladi. Shuni yarashtiramiz. Nomiga o'tkazish o'tib beraman. Nomiga o'tkazishni o'tib berasiz. 6000 dan tushib berasiz. Naqd pul bor, 5000 atrofida chiqib yuboramiz. Kelishmaysan, kelishasiz. Telefon nomeringiz 90lik 832 1512 raqamiga chiqib turadi. Dokumentda muammo yo'q. Hadovoy, korobka, motor endi yangi qo'ydim deyapsiz. Qayerdagi mashina? O'zimizning Marlon. Marlondik.
bo'lardi aka. O'zi narx qilishdimi buni? Endi chiqdi. Birinchi bozori. 2009 arzon qilib berasiz-da bo'pti aka narxini. Shu beramiz. Bo'ldi. 2009-yilda ishlab chiqargan Mercedes Vito bu. Uzunidan aka. Uzunidan akalar. Mana ko'ringlar. Motor. Holati. Qiziqqanlar bo'lsa, Mercedes Vito akalar bir boshdan ko'rsatib o'tamiz, like bosib turamiz. Buni qilib sizlarga arzonlardan ko'rsatamiz buni. Tushib beraman, deyapti. Mana zavodskiy motor. Zavodskiy motor. Rasxod yo'q aka, a? Rasxod yo'q. Nima bu, benzindami? Salarkadanmi? Dizelda, a? O'zining motori 46mi? 646 motor degan. 495 ming yurgan. O'zi bunga metan tushganmi? Tushmagan umuman. Ha, metan tushmaganmi? Metan tushmagan ekan. Bu o'zi shunaqa tortilgan shekan, qilingan ekanda. Bu nima vazifani bajaradi endi? Sovg'a kirgizmaymi? Ha, shu shu. O'z gurzovimi yo passajini bo'lgan, dubl bo'lgan? Zavodskiy gurzov. Zavodskiy, a? Qancha so'rayapsiz? 9000 so'rayapsiz aka. Tushib beramiz. 9000 dollar narx so'rayapsiz. Kami bor? Kami bor. Tushib beriladi. Tushib beriladi. Qancha qilishdi bozor aka narxini? 82 qilishdi, bermadi. 8200 dollar narx qilishdi, bergayiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi. Cha qo'shilsa berib olamiz. 8200 ga. Telefon nomer 91lik 105 67 31. Motor, korobka, xadovoylari yaxshimi? Yo'q edi. Bugun narx qilishdimi? Yo'q, bugun qilishgan yo'q. O'tgan bozor qilishdi. Qancha qilishdi? O'sha 82 qilishdi. 82 qilgan. Qo'shganga sotasiz yo berib yuborasizmi shu pulni? Qo'shganga sotib. Bo'ldi aka, bozorga boshla.